Voy. Adasi ketyapsiz mı? Men ketdim. Ha. Qachon kelasiz? Nima qilasan, qachon kelishimni bilib? Shunchaki nima ovqat qilsam ekan deb so'ramoqchi edim. Mazza qilib yurgan bolalar bilan sig'mayapti miyamga hech narsa. Men kelsam kechroq kelaman. Bo'lmasam ishlarim bor. Qo'ng'iroq qilaman. Gaplashamiz. Assalomu alaykum Kamal Muratovich. Yaxshi kelibdingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, ha, rahmat. Qanday ketyapti ishlar? Yaxshi hammasi. Ishlar joyida. Yaxshi. Kofe ichasizmi yoki choy? Iloji bo'lsa, kofe qilib bering. Xo'p. Xo'p, bo'ladi. Mayli, yaxshi ishlang. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kamol Muratovich kofe etgandilar. Bering o'zim olib kiraman. Bering, bering. Siz ishingizni qilavering. Xo'p, bo'ladi. Balki qararsiz? Ertalabdan kofe aytgan ekansiz. Kotibingizni ora qilgim kelmadi. Rahmat. Bugun je boshqachalar. Nima? Oldin qanaqa edim? Endi bugun yana ham ko'zimga boshqacha ko'rinyapsan-da. Qanaqadir ochilib ketganmisan? Kechagi uchrashuvimizdan keyin o'zimni qo'yarga joy topolmayapman, to'g'risi. Voy voy. Men ham qanaqadir boshqacha bo'lib yuribman kechadan beri. Lekin asal, baribir ishxonaga kelishing. Sizga surpriz qilmoqchi edim. Bitta SMS yozsang yoki qo'ng'iroq qilsang, aytgan joyinga boraman-ku. To'g'risini aytsam, sizni sog'inib ketdim. Ko'rgim kelgandi. Xo'p, xo'p, ko'ndirding. Afvuma endi, hazillashdim. Kamol aka, dugonalarimni hammasi mashina haydab yurishibdi. Men bo'lsa piyodaman. Qachon edi mashina olib beraman deganingiz? Yomon ichimi topasanda lekin. Shu bilasanmi, bir ikki kundan beri o'ylab yurdim. Rostdanmi? Xudo xohlasa, ertaga ertalab uyg'onishing bilan qo'lingda mashinani kaliti bo'ladi. Voy, rostdanmi Kamol aka? Albatta. Voy, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman. O'zingiz boshqachasiz. Keling o'zimga. Ofisdamiz u, bilasan-ku. Ertaga mashina qo'lingga tekkandan keyin buni alohida ikkalamiz nishonlaymiz. Albatta. Bo'pti, o'zim qo'ng'iroq qilaman.
Çay içesem mi kızım? Kim bu? Bir haber telefon. Alo. Qayerdasiz? O'zim qilib boraman, xo'pmi? Necha marta aytganman telefonimga tegmagin deb. Undan ko'ra nonushta tayyorla. Uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat, ketdikmi? Xo'p. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q? O'zi qo'yur. Biror gap bo'ldimi, xo'jayin? Tinch. Ha, aytgancha anavi do'konni gaplashmadingizmi? Shuni ertaga eslatib yuborgin. Hozir rosa charchagan. Xo'p. Alo. Jasur, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qalaysan o'zing? Ha, rahmat, tuzuyman. Esingda emasmi, bugun Asal bilan ko'rishimiz kerak edi-ku? Ha, aytgancha esimda. Meni ozgina ishlarim bor edi. Jiyanim bilan opamni ko'rgani bormoqchi edim. Sen yaxshilab gaplash, qopmi? Asal bilan yangi sinilintiribdimi? Bo'ldi, bo'ldi, gaplashaman. Kechki ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi. Qara. Yaxshilab hal qilgan. Bo'pti, xo'p. Xo'p, yaxshi. Ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Ha, ko'rinmaysan. Bu deyman, yangisini elintirdim deb bizni unutib yubordingmi deyman? Nima deganingiz bu? Nega unutarkanman? Unutganim yo'q. Aytaman-da, boyvachchasini elintirib, bizdagi oddiy bolalarga qaramay qo'ydingmi deyman? Unaqa emas. Rasmlarimni o'chirib tashladingizmi? Ra. Rasmlaringni ishni bitirgandan keyin o'chiraman. Ungacha sen ishni hal qil. Bo'ptimi? Ko'p gapirmasdan shuni hal qilgin. Xudo xolosa rasmlaringni albatta o'chiraman. Qaytgancha menga anovi mashina sovg'a qilmoqchi. Ha, boyvachcham? Ha, o'sha boyvachcha. Voy, juda ham zo'rku. Asal, meni xursand qilib yubording. Mana shunaqa yangiliklardan ko'nglim juda yorishib ketadi-da. Demak, bugun mashina minar ekanman. Ha, minasiz, minasiz. Juda ham xursandman. Bo'lmasa sen bor-ku, o'sha boyvachchaning oldiga borasan, mashinani olasan, menga qo'ng'iroq qilasan. Sen bilan keyin gaplashamiz. Ba. Ya, assalomu alaykum. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qaysi shamol uchirdi? Ha, bir sizlarni ko'rib ketay degandim. Yaxshi, kel o'tir. Qani? Qalaysan? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ol choy ich. Rahmat. Pochchamishga ketilami deyman? Ha, pochchini bilasan-u. Ha, yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi o'zingiz? Rahmat, o'zing qanaqasan? Rahmat.
Yaşayam sen geldin. Ciyaninam uyda oturup sıkılıp gitti. Haa, şuna kadın. Üç günden beri kelemen değil ben. Kolum tekmeydi. Bugün bir vakit alıp gendim de. Yakışıksın. Bir aylantırıp gelin ciyanini. Benim bozor gibi barışım ki bozor kıvalardım. Bu oldu, aylanıp gelemez mi? Benim şu bakan işlerimi bitirvalardım. Hop. Borasamı tavayım bile, oyasalım. Kani keçe uzun ge. Akıllı kız bugün hop mu? Hop. Yakışı oturun hopa. Mayli, yakışı barıyla. Mazza kılıp aylanıp gelemez. Hoppa, mazza kılıp aylanamız. Hani bir oka. Suhrob, do'stim, qalaysan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsanmi? Nima gap? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Nima gap? Nima yengilliklar? Tinch. Bilasan-ku, bu yerga kelishing shart emasdi. O'zim borardim. Ay, endi bilasan, ishlarim bo'lmayapti-yu. Ozgina ishlarim ko'payib qoldi-da, Suhrob. Yo'qlab ham turmaysan. Bilasan-ku, og'ir bo'lib kelishing shart emasdi. O'zim borardim oldinga. Ay endi kelmasam bo'lmadi. Telefoning o'chib bo'lsa qanaqa topaman seni do'stim? Boshqa iloji qolmadi, seni qidirib keldim do'stim. O'zim bizneslarim to'xtatib, senga yordam bergan edim. Yo'q, bilaman, bilaman Suhrob. Albatta, senga katta rahmat. Biznesingni pulini menga berding. Albatta qaytaraman do'stim. Rahmat kattakon. 2 kun muhlat bergin do'stim. Albatta qaytaraman shu pullarni. Aniqmi? Aniq qaytaraman do'stim. 2 kun. 2 kun. Uyga kirib choy ichamiz do'stim. Mayli, men bora qolay do'stim. Choy ichmisam? Yo'q, men shoshtiruvdim. Men o'zim olib borib, uyinga olib boraman. Bo'ldi, bo'ldi, kutaman albatta. Xo'p, mayli do'stim. Kutaman, qo'ng'iroq qildim. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p, xo'p. Alo. Assalomu alaykum, Kamol aka. Va alaykum assalom. Ha, sal qalaysan? Yaxshi, rahmat. Zor, o'z yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Yaxshi, bo'ladi, shu o'tiribman. Sizni sog'inib ketdim. Bugun ko'rishamiz-a, jonim? Ha, ko'rishamiz, kechroq. Mashina sovg'a qilmoqchi edingiz, esingizdami? Asal, bu men uchun hech narsa emas. Sen xavotirlanma. Kechki payt xudo xohlasa ko'rishamiz. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Abba. Alo. Alo, assalomu alaykum adasi. Tezroq gapirsang-chi. Bandman. Bilasan-ku ish payti bezovta qilaverganlarni yoqtirmayman. Kechki ovqatga nima qilay deb so'ragani qo'ng'iroq qilgan edim. Ovqatni ham mendan so'raysanmi? Men bormayman kechki payt. Nima qilsang, qiginda yurgin o'zing, tushundingmi? Ishlarim juda ko'payib ketgan, bezovta qilmagan, xo'pmi? Adasi, har ikki. Bo'pti. Borganda gaplashamiz qolganini. Gapga tushmaydi-da bular. Chiroyli. Keling, keling o'tiring. Yaxshi kelibsizmi? Yaxshimisan? Yaxshi. Voy,
buni shirinligini qaring. Kecha qo'ng'iroq qildim, nega ko'tarmading? Kechasi bilan dars tayyorlayman, shuning uchun vaqtim bo'lmayapti. Xafa bo'lmang. Kechasi bilan dars qilmasang kerak. Nima qilay? Charchab uxlab qolaman. Sog'inmadingmi? Nega sog'inmayman, sog'indim. Yuring undan ko'ra ana u yerdan muzqaymoq yeylik. Oberasizmi? Oberaman. Ketdik. Yur, ketdik. Menga qaragin. Ha, Farhod. Yur, ana bu yerda soya joy bor ekan, o'sha yerda o'tiramiz. Yuring. Farhod aka, nega siqilyapsiz? Hammasi joyida. O'xshamayapti. Jonim, bilasanmi? Juda ham qiynalyapman. Xo'p. Shu ishim yurishmayapti ozgina. Bir-ikki sum bo'lganda yaxshi bo'lardi. Bilasanmi, menga ozgina yordam kerak bo'lib qoldi. Shuni bir-ikki kundan beri aytmoqchi bo'lib yurgandim senga. Bilasanmi, dadangdan bir-ikki sum so'rab tursang, yordam bo'larmidi deyman-da. Shunga siqilyapsizmi? Endi baribir bu gaplarni senga aytishim ozgina noqulayda menga. Juda ham xursand bo'lardim. Ishim yurib ketgandek albatta qaytaraman otangga. Qarz bo'lib qolmayman. Siqilmang, hali hammasi joyida bo'ladi. Xudo xolasa sizga o'zim topib beraman. Ha, juda ham xursand bo'ldim. Kayfiyatim ham ko'tarildi. Siqilmang, Farog'a aka, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Seni juda ham yaxshi ko'raman-da. Men ham. Yo'r aylanamiz. Ketdik. Ayjon, biz keldik. Voy. Mana biz keldik. Keldinglarmi? Kelinglar. Ayjon, qarang menga tovon nima olib berdi. Voy. Qanaqa chiroyli ekan, ha? Yaxshi qipsiladi. Yaxshi borib keldinglarmi? Charchamadinglarmi? O'zingiz charchamadingizmi, opa? Bozorga borib keldingizmi? Ha, voy. Men o'rganib ketganman, bozorga ham borib keldim. Charchamadim. Bugun kechki sen yaxshi ko'radigan ovqating tayyorladim, maza qilib birga ovqatlanamiz. Opa, bugun sal ishlarim bor edi. Boshqa safar albatta birga ovqatlanamiz. Mayli, o'tirsang bo'lardi de. Mayli. Ishlaring bo'lsa mayli, ishlaringni hal qilib qo'ya qo. Aytgancha, opa. Pocham bilan oringlar yaxshimi? Biror gap bo'ldimi? Uyda yaxshi. Biror gap bo'ldimi? Ha, o'zi bir ikki kundan beri kuzataman, sal ana kuni ko'rishgandim, boshqacharoq bo'lib qolganmi? Yo'q, hammasi joyida, hammasi yaxshi. Menga, oilamizga, qizimizga juda ham mehri bor, lekin menimcha xato o'ylayapsan. Unday bo'lsa yaxshi. Men ham bora qolay, ishlarim bor edi. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Xudo xolasa kelaman. Mayli, qolsang bo'lardi de ovqatga. Mayli, borib ishlarimni bitiray. Xo'p. Xayr, kichkintoy. Xayr. Xayr. Mayli. Siz yaxshi aylanib keldingizmi tog'ayiz bilan? Asal qizim? Qorning ochmi? Ha. Ovqat yesammi? Yo'q, choy ichasammi? Kel, kelamiz ona qizim bilan choy ichamiz. Asal qizim mana. Asal. Bilasanmi, chaqirishimdan maqsad? Shu kechagi va'dani ustidan chiqay deb harakat qildim.
Qanaqa va'da? Undan avval birinchi sovg'am. Keyin shuni o'zing ochib ko'r, yaxshisi. Ocha ber bemalol, bu seniki. Rostdanmi? Rostdan mengami? Ha, seniki. Bu kumushmi? Muncha chiroyli. Buncha chiroyli, qayerdan oldingiz? Uzumligini bog'ini so'rama deganlar. Yarashdimi? O'o. Bu sendan boshqa hech kimga yarashmasdi. Ay, endi egasiga bog'liqda. Rahmat, Kamol aka. Juda ham xursand qildingiz. Rahmat. Kutmagandim. Endi va'da qilganim eng katta sovg'am. Nima ekan? Ayiqchani bu yoqqa o'giramiz. Mashinami? Aytdim-ku senga, ertaga qo'lingda bo'ladi deb. Mashinani keldi. Vau! Mengami? Ha. Vau! Voy rahmat, Kamol aka, juda ham xursand bo'ldim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, jonim. Siz bittasiz. Gap bo'lish mumkin emas. Bu mashinaning rangi qanaqa? Pastga tushsang ko'rasan. Endi men mashina haydayman. Ayiqchasiga ham gap yo'q. Sen har doim xursand bo'lsang bo'ldi. Kim ekan? Qo'yur. Bilasan-u, meni bezovta qiladiganlar ko'p. Yaxshi, o'zi siz hammaga shunaqa keraksiz-da. Ha, bilasan-u, men kerakman hammaga. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qanaqa mashina bu? Ha, endi tashqariga chiqsang ko'rasan. Bo'pti. Sizga umuman gap bo'lish mumkin emas. Ha, endi sen bundan ham ko'piga arzisan. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Ha, qo'yur. Kayfiyatni buzmaylik. Ayiqchasiga ham gap yo'q. Yoqdimi, shundan gapir. Juda ham yoqdi. Ha, endi senga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Siz meni qahramonimsiz. Yana ishdan qo'ng'iroq qilishdimi? Ha, bilasan-ku, ishlarim ko'p meni. Men hammaga kerakman, bilasan-u. Siz avvalo menga kerak-siz. Yo'l
Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Xush keldingizmi? Rahmat. Hozir sizga ovqat tuzaman, birga ovqat yeymiz. Kerak emas. O'zing yursang bo'lmaydimi? Nima qilasan meni ovqatim o'ylab? Men sizni birga ovqatlanamiz deb ovqat ham yemay kutib o'tiribman, adajonisi. Ko'chada qancha ishlarim bor meni. Miyamda mingta narsa, qornim to'q meni. O'zing pishirib yorgun. Charchab kelyapman ishdan. Qo'ng'iroq qilaverasan o'zingni o'zing. Kim bilanman? Qanaqa ish bilanman? 100 marta aytganman senga. Necha marta aytganman senga? Qancha ishlarim bor? Boshimda 1000 ta ishim bor meni. O'ylamagan meni, tushundingmi? Men o'zim bilaman. Kim nima qilishni qatti? Uyga kelganimga shukr qilmaysanmi? Qanaqa odamsan o'zi, farosatingni ishlat. Bor o'zing yor, ovqatingni yegin kelsa. Bezovta qilmagin meni. Qalaysa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima? Ko'zingiz ko'rib to'ymayaptimi? Yo'q. Qo'yilmas senga. Udalisan deb o'ylamagandim. Kalit. Rasmlar o'chdimi? Rasmlaringni o'chirib tashladim, yo'qdan xavotir olma. Aniqmi? Aniq, aniq. Rasmlaringni to'g'risini aytsam, o'sha kuni o'zida yo'q o'chirib tashlaganman. Ha, siz hali shuncha kundan beri aldab yurgan ekansiz-da meni. A endi nimadir qilish kerak-ku axir. Ha, mana oxiri maqsadingizga yetdingiz. Bo'pti, ko'rishguncha. Menga qarang. Yana meni boshqa bezovta qilib yurmasiz? Yo'g'ida xavotir olma. Sen bilan hali ishlarimiz juda ham ko'p. Obbo. Bo'pti, men ketdim. Bo'ldi, bo'ldi, olib kelaver. Qayerda ko'rishamiz? Ayo, soat 5 da. Ey Alloh. Dadam oyimni urmasinlar. Oldinlar hech ham urishmasdi. Dadam bilan oyim boshqa urishmasin. Amin. Laylo. Laylo. Assalomu alaykum dadajonisi. Va alaykum assalom. Keling o'tiring. Non ishlaring tayyormi? Ha. Tayyor. Choy quyamiz sizga. Tezlash, ishga kech qolaman. Adajonisi, qizingizni to'garagiga pul kerak edi, shunga bugun pul tashib keta olasizmi? Ana unda bergan pullarim tugadimi? Berganizga ancha bo'ldi-yu dadajonisi. Bergan pullaringizni hammasini ishlatib bo'lganman. Bilasan, juda katta bir loyihani boshlaganman. Hozir sen so'rayotgan pul men uchun katta pul. Yo'demasiz.
adamni sovg'a qilgan mashinani sotib qo'ya qolaylik, baribir bizga kerak emas-ku. Ro'zg'orga ishlatardik. Nima deysiz? Mashinani sotib olganimga ancha bo'ldi. Xo'p, unda o'shani pulini berib qo'ya qoling, ro'zg'orga ishlatamiz adasi. Laylo, nima sen mendan mashinani so'rayapsanmi? Yo'q. Shunchaki ro'zg'orga pul yo'q bo'lgani uchun so'rayotdim, deydi jonisi. Nonushtani ham zahar qilding. Yoqimli ishdaqi. Men borib ishlarimni qilay, gaplashamiz. Yaxshi borib keling adasi. Mashinani tashab o'zing ketaverin. Men ozgina ishlarim bor, bitiramanda o'zim ketaveraman. Mashina qolaversin, xo'p? Xo'p bo'ladi. O'g'lim, Arifjon. O'g'lim, shu paytgacha yotasanmi? Tur. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Allohim insof bersin. Arif. Ey o'g'lim, tur o'rningdan. Tura qol bolam. Dada. Necha marta aytaman sizga, uxlayotganimda bezovta qilmang deb. O'zi kechasi yarim kechda kelasanda, indan keyin ertalab tura olmay o'tirasan mamidami? Shunaqa ham bo'ladimi o'g'lim? Ishlarim ko'payib ketgan, dada. Harakat qilib oxla kelishga. Mana, doktorga boradim o'g'lim ertalab. Ancha-muncha dori yoz berdi o'g'lim. Yo'q demasang, yo'ling tushsa shuni olib kelib tashlagin. Tez. Davolanishni boshlamasangiz bo'lmaydi deyapti. Sal yuragining mazasi yo'q ekan, xo'pmi o'g'lim? Mana shu dorilarning o'zi. Ko'p emas o'zi. Qanaqa dori ya? 15 tacha dori. O'zi cho'ntagimda 1 tiyin pulim yo'q. Sizga qayerdan dori olib kelaman? Axir o'tgan kuni bor nafaqamni berdim-ku senga. Ro'zg'or qilib kelaman deding-ku, bolam. Hamma bor burdimni tiyin-tiyinigacha berdim senga, bolam. Ha, bunda o'ylasang-chi o'g'lim. O'zimni ehtiyojimga ishlatdim-da, nima qilay? Ha, agar pensam o'zimda bo'lganda allaqachon o'zim olib kelardim. Senga olib kelganim demasdim. Mana uyda ham hech vaqo yo'q, bolam. To'rttagina qand qolgan ekan, yarim birda mamuncha suv qochgan non bilan choy ichdim ertalab. Bo'ldi, dada. Magazinga, do'konga chiqib non olaysam, nonga pul yo'q. Hammasini qoqib olgansan. Qochqoringa doktorga ham borib bo'ldi, dada. Vahima qilavermang, topiladi shu narsa. Odam bolasi emas, itni bolasini boqsam bo'lar ekan-a. Qandoq kunlarga qoldim. Ey xudo, o'g'limga ham shu insof bergin, topganiga baraka bergin. Alloh o'zing panohingda asra. Xudo. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqa odamsiz a? Necha marta aytganman, eshikni taqillatmasdan kirmang deb. Hujjatlarga qo'l qo'yib berasizmi deb kirgandim. Chiqib keting xonadan. Chiqib keting dedim xonadan. Kechirasiz. Sen yetmay turding hozir shu payt. Ko'tara qolsang-chi. Alo. Alo. Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Ha, qalaysan, tinchlikmi? Ha, surprizim bor. Nima gap? Chiq, tashqaridaman. Ishxonaning yonidaman. Hozir tushyapman. Ha, shu yerdaman, tush. Ana, o'sha deysanmi? Ha, o'sha mashinada men o'tiribman. Kel, kel, kela qol. Xo'p, hozir. Oh.
Mana buni mashina desa bo'ladi. Kela qolmaydimi endi? Jigar, qalaysan? Qalaysan, ishlaring yaxshimi? Yaxshisan, yaxshi yuribsanmi? Yomon yo'q. Ha, endi nima deysan? Qalay? Yaxshi, zo'r. Mashina yaxshimi? Qulluq bo'lsin. Rahmat. Buni mashina desa bo'ladi-da, o'rtoq. Ha, yaxshi. Ketdikmi bir bits-bits qilib kelaymiz mashinada? Ana o'shing o'xshadimi deyman? Ha, endi. Asalni bilasan-ku, hamma narsani hal qilib tashlaydi-da. Ha, yaxshi. Qara, senga gapda reja bor. Xo'sh. Men hammasini gaplashib qo'ydim. Asal emas, boshqa qiz bilan. Bundan ham yaxshi mashina meni berasan. O, juda zo'r. Hozir shunda bitta joyda ishim bor, bitirib keyin kafetga boramiz, bo'ladimi? Unda ketdik. Qalay mashina o'rtoq? Bo'ladi, zo'r. Oyog'ini bir ko'rasanmi? Ha? Nima deysan? Zo'r bo'lardi-da. Ha? Bitta minaylik. Qani? Asal bilan ishlarimiz tugadimi? Ha, Asalga aytdim. U bilan ishni tugatdik. Mana bitta mashinada bo'ldik. Bizga shuni o'zi yetardi-ku. Bo'ldi, endi muammo bo'lmaydi-ku. Ha, muammo bo'lmaydi. Aytgancha qo'ng'iroq qilib Asalga aytgandim. Tez mashinani meni nomga o'tkizgin deb Telegramdan pasportimni rasmini jo'natsam, darrov meni nomga o'tkizib qo'yibdi mashinani. Ha, mashina o'zing nomingda o'tdimi? Mashina meni nomimda. Ha, yaxshi. Ha, boblisan. Sen kula yapsan, men yig'layapman.
O. Alo Faruk aka, qattasiz? Ko'chada edim. Nima gapmadi? Anu aytgan narsangiz tayyorlab qo'ygandim, kelasmi? Yo'q. Ha, shunga ko'rishmoqchi edim. Qayerga joyimizamisan? Ha. Ha, tezroq keling, shu yerda kutib turaman. Bo'pti, o'sha joyda bo'laman. Men faqat. Xo'p. Bo'ldi, xo'p. Bo'pti, o'sha joyda bo'laman. Uf, yomon isib ketdim. Havoni qarang, issiqligini. Ha, nimasini aytasan? Salqinroq joyga borsak bo'lmaydimi? Boramiz hozir. Oldin telefoningni ber. Nega? Ber, ber. Yo'q, bermayman. Ko'rmoqchiman. Men senga gapiryapman. Uf, bo'pti men. Olchi bu yoqqa. Bo'lmasam bo'lmaydi. Qornim ochib ketdi, biror nima yeylik. Hop, qayerga boramiz? Birorta milliy ovqat yesak-chi? Nima yegin kelyapti? Norin. Norin? Yur, ketdi gunda. Shunaqa. Bunda bitta zo'r joyga boramiz. Bo'pti. Hey. Ye. Pasar. Hozir sekin endi. Asalmi? Hey. Ana bu odam-ku, yonidagi. Mashinani sovg'a qilgan odam. Yur, yur, bu yerdan ketaylik. Hozir ko'rib qoladi. Yur. Nima? Moshinani shu odam sovg'a qilgan. Ha, shu odam sovg'a qilgan. Yura qol. Qara, janjal bo'lyapti. Shohruh aka, siz qizishmang, iltimos. Shohruh aka, iltimos. Axir u meni pochcham-ku. Pochchang? Nimalar qilib qo'yding? Qanaqasiga seni pochchang bo'ladi? Jasur, jinnimisan? Axir u meni pochcham. Qo'y. Shohruh aka, shohruh aka, iltimos, menga ishoning. Faruh. Shu ishlar o'zi menga boshdan yoqmadi. Qara, nimalar qilib qo'ydik? Kim bu? Kim bu dedim senga? To'xtab turing, hozir anglashim ochilib bo'lgan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Kim bu bola? Shohruh aka. Bu yerda ozgina anglashim ochilib bo'lgan, hozir tushuntiraman. Xo'pmi? Nimani tushuntirasiz? Hozir tushuntiraman dedim-ku. Qizishmang, iltimos. Men bu qiz bilan 2 yildan buyon gaplashaman. Siz kimsiz? Demak, o'z opangni oilasini buzibman-da men. Shunaqami? Opamni uyga o'tganman. O'zi aftidan yuragim nimandir sezgandi. Bu ishlarni to'g'rilamasak bo'lmaydi. Bo'ldi endi. Bu yerdan ketamiz-da. Mashinani olib borib beramiz hozir. Akbar aka, siz hozir umuman noto'g'ri tushundingiz. Shohruh aka, siz ham noto'g'ri tushundingiz. Men hozir hammasini bir boshdan tushuntiraman. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'ldi? Shu yerdan o'tib ketayotdim, ko'rib qoldim. Tinchlikmi? Kim bu qiz, tanisanmi? Taniyman. Nima aloqang bor bu qiz bilan? Agar tanimaydigan bo'lsang, bilmasdan tanishib qo'ygan bo'lsang, bilib olgin. Bu bolalar bilan gaplashib, hammani pulini o'marib yuradigan qiz bu. Aqlini ishla, o'rtoq. Ey, kimlarga aralashib qolding? Qanaqa tuhmat bu? Bu har kim bilan yuradigan qiz bu. Menga qarang,
kimga tuhmat qilyapsiz? Tuhmat qilmayapman, bor gapni aytyapman. Mahallamdansan, meni tanisanmi? Ko'zim bilan ko'rganman, og'ang nima qilding? Pulini yeb, ye. Oilasi ajrashib ketdi seni de. Rostmi shu gaplar? Senga o'xshaganlar hamma yoqni rasvo qildi. Hozir sizga tushuntirib beraman, Shohruh aka. To'xting, to'xting, Shohruh aka, to'xting. Nega ketyapsiz? Tushuntiraman dedim sizga. Qo'limni qo'yib yuborgan. Shohruh aka, to'xting. Halol ishlaysan, meni yonimda ishlaysan. Kechir o'rtoq. Mashina. Mashina menga kerak emas. Bo'ldi. Men pushaymon bo'lishdan foyda yo'q. Meni yonimda ishlaysan. Ishxonamga borasan. Hammasini to'g'rilaymiz. Meni yonimda ishlaysan. Ishxonamga borasan. Hammasini to'g'rilaymiz. O'z qo'lim bilan boshladimmi? O'zim to'g'rilayman. Ha, o'rtoq. Kimlarga aralashib yuribsan? Bilmaysan-da buni. Bu filosin deb qancha odamni Shirin oilasi buzilib ketgan, bilasanmi? Ozgina farzandlaringni o'yla. Bolalaring bor, gulday ayoling bor. Ko'z oldingga farzandlaringni keltirsang-chi. Bularga mehr bergandan ko'ra xotiningga mehr bersang bo'lmaydimi? Azrinakallarni ishlat. Pul topayapsan, aqling bor. Lekin bularga deb berilmayapti, bolalaringning rizqi bu. Azgina o'yla, o'rtoq. Yana o'zing bilasan, men shunchaki o'rtog'imsan, yaqinimsan. O'shaning uchun aytdim. Azgina kallangni joyiga qo'yib ol. Yaxshi. To'xting, Shohruh aka, iltimos, meni eshiting. To'xting. Nimani tushuntirasan? Nimalar qildim? Nima ishlar qildim? Gulday oilamga mehr bermasdan qayerdagi? Yo'q. Alloh o'zing kechirgan. O'zing kechir. Meni adashgan bandangni o'zing kechirgan. Hayot o'tar bizni ortda qoldirgancha Kim biladi kimni umri qoldi qancha Endi o'g'lim aqling kirib qoldi ancha Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam Bir kun kelib sen ham ota bo'lar kun bor Bolalaring bilan bag'ring to'lar kun bor Unutmaki hayotda oq qora kun bor Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq
خدای رازی قلگین بالم Kozumga boshqacha ko'rinyapsan, qanaqadir ochilib ketganmisan? Necha marta aytganman telefonimga tegmagin deb. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, jonim. Siz bittasiz. Uyga kelganimga shukr qilmaysanmi? Qanaqa odamsan o'zi farosating ishlat. Thank you.